Kichik va o'rta biznes har qanday mamlakat iqtisodiy taraqqiyotining tayanchi hisoblanadi. Yurtimizda mazkur sohaga bo'lgan e'tibor ortib, tadbirkorlar uchun qulay sharoitlar yaratilmoqda. Soliq imtiyozlari, moliyaviy ko'maklar, qonunchilikdagi yengilliklar va byurokratik to'siqlarni qisqartirish kabi choralar kichik biznes rivojiga muhim hissa qo'shmoqda. Bu esa o'z o'rnida yangi ish o'rinlari, aholi bandligi demakdir. Uchqo'rg'on, Uychi, Norin tumani tadbirkorlari uchun tashkil etilgan muloqotda Respublika soliq qo'mitasi mutasaddilari ishtirok etib, kichik va o'rta biznes vakillari bilan ochiq muloqot o'tkazdilar. Dastlab qonunchilikdagi yangiliklar xususida so'z bordi. Tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash, imtiyoz va preferensiyalar haqida batafsil axborot berildi. So'ng tadbirkorlar o'z faoliyatlarida uchrayotgan muammolar, soliq yuklamasi, hisobotlar taqdim etish tartibi hamda qo'llab-quvvatlash choralari haqida o'z fikrlarini bayon etishdi. Soliq qo'mitasi mutasaddilari esa har bir masalaga to'laqonli javob qaytarib, tadbirkorlarga amaliy ko'mak berishga tayyor ekanliklarini bildirishdi. Namangan viloyati soliq boshqarmasi tomonidan Uchqo'rg'on tumanida seminar tashkil etildi. Unda Respublika soliq qo'mitasidan ishtirok etdilar. Aniq savol javoblar bo'ldi. Man o'zim Uchqo'rg'on tekstil МЧЖ ning bosh hisobchisi bo'lib ishlayman. Meni masalam bo'yicha ikkita savol bor edi: 20 000 tadbirkor, 500 000 ishchi o'rin, unga bo'lgan imtiyozlar va НДС to'lovlar bo'yicha imtiyozlar. Shu bo'yicha aniq savollarga javob oldim, mutaxassislar tomonidan manga javoblar berildi va undan keyin 10 kun muhlat olib, ular menga aloqaga chiqib, masalani yechishga va'da berishdi. Shunaqa uchrashuvlar ko'plab bo'lib tursa, hisobchi va tadbirkorlar tomonidan tushunmagan qonunchiliklarda hamma tushunchaga ega bo'ladi va soliqni nimaga to'layotganligi, qanaqa imtiyozlar borligini tushunchaga keng miqyosda ega bo'ladi. Muloqot ochiq va konstruktiv ruhda o'tdi. Albatta, bunday uchrashuv biznes muhitini yaxshilash, ishbilarmonlik faoliyatini kengaytirish va iqtisodiy taraqqiyotga hissa qo'shishda muhim ahamiyat kasb etadi. Tadbir davomida faol tadbirkorlar turli nominatsiyalar bo'yicha viloyat soliq boshqarmasining tashakkurnoma va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandi. Namangan viloyat soliq boshqarmasi tomonidan har hafta hududlarda, viloyat hududlarida kichik va o'rta biznes subyektlari bilan uchrashuvlar bo'lib o'tmoqda. Maqsad 2025 yilga mo'ljallangan soliq byudjet siyosatining asosiy konsepsiya va tamoyillari, xususan, soliq sohasidagi, soliq ma'muriyatchiligi sohasidagi o'zgarishlarni tadbirkorlarga yetkazib berish, tadbirkorlik subyektlarida mavjud muammo va takliflarni joyida hal qilish va takliflarni inobatga olish. Xususan, bugun Uchqo'rg'on tumanida ham ana shunday uchrashuvlar bo'lib o'tdi. Bunda Uychi va Norin tuman tadbirkorlik subyektlari ham ishtirok etdi. Uchrashuv ancha erkin tarzda o'tkazildi. Intizomli soliq to'lovchi, faol soliq to'lovchi, eng ko'p ish o'rni yaratgan tadbirkorlik subyektlariga soliq boshqarmasining esdalik sovg'alari bilan taqdirlandi. Bu kabi uchrashuvlar tadbirkorlarni samarali faoliyat olib borishi, muammolarga ijobiy yechim topishiga xizmat qilgani bilan ahamiyatli. Yakunda bu kabi tadbirlarni viloyat soliq boshqarmasi tomonidan muntazam ravishda o'tkazib borishga kelishib olindi.